Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Biz bilan yana kanalimizda birga ekanligingizdan videolarimizni qoldirmasdan qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bahoyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar bahor, kuz, qish mavsumida kiyishga mos bo'lgan velyur va qumbarx matolardan tikilgan bir-biridan chiroyli betakror liboslardir. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, chevar tikuvchilarimiz o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar tikib berishlari mumkin. Ushbu videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram tilkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telefon raqamimni va Telegram tilkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram tilkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Bu arada